Assalomu alaykum, hurmatli o'tiruvchi bosqich talabalari. Men Shermatov Odiljon Azamjonovich, Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti raqamli iqtisodiyot va statistika kafedrasining dotsenti. Sizlar bilan biz qishloq xo'jaligi iqtisodiyoti va menejmenti fani bo'yicha ma'ruza mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. Bugungi sizlar bilan o'tadigan ma'ruza mashg'ulotimizning mavzusi 5-chi mavzu. Qishloq xo'jaligining moddiy texnika resurslari hamda ulardan samarali foydalanish deb nomlanadi. Mazkur ma'ruza mashg'ulotini o'zlashtirish jarayonida sizlar bilan reja bo'yicha tuzilgan 4 savoldan iborat bo'lgan mana taqdimotda ko'rinib turibdi. Shu masalalar bilan shug'ullanamiz. Demak, bu yerda birinchi rejamiz moddiy texnika resurslari mohiyati, zarurligi va turkumlanishi deb nomlanadi. Ikkinchisi fan texnika taraqqiyoti, mohiyati va asosiy yo'nalishlari deb nomlanadi. Üçüncüsü, qishloq xo'jaligini moddiy texnika resurslari bilan ta'minlash va ulardan samarali foydalanish masalalarini o'rganamiz. Va nihoyat 4-chisi, modernizatsiyalash sharoitida moddiy texnika resurslardan samarali foydalanish masalalari bilan mana shu yuqorida keltirilgan 4 reja bo'yicha savol bilan mavzuni sizlar bilan o'zlashtirishga harakat qilamiz. Mana hurmatli talabalar, sizlarga mavzu bo'yicha tayanch so'z va iboralar havola etilyapti. Mazkur tayanch so'z va iboralardan foydalangan holda mavzuni chuqur o'zlashtirish imkoniyati sizlarda tug'iladi. Demak, reja bo'yicha birinchi savolimiz moddiy texnika resurslari mohiyati, zarurligi va tarkibi deb nomlangan edi. Mana shu masala bo'yicha mavzuni boshlaymiz. Bu yerda eng asosiy masala, hurmatli bitiruvchi bosqich talabalari e'tibor qaratasizlar, qaysi mavzuni shu fan bo'yicha qaysi masalani o'rganayotgan bo'lsak, eng avvalo shu masalani mohiyatini biz tushunib olishimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun ham bu yerda mana sizlarga havola etilyapti, moddiy texnika bazasi nima degan narsa. Moddiy texnika bazasi deganda eng avvalo boshqa fanlardan ham sizlarga ma'lum moddiy degan so'zni o'zi ahamiyatini, mohiyatini bilib olishimiz kerak bo'ladi. Moddiy bu ko'z bilan ko'rib, qo'l bilan ushlash imkoniyati bo'lgan resurslar majmuasi deb yuritiladi. Ikkinchi iboramiz, ya'ni texnika. Texnika tizimiga oid bo'lgan resurslar majmuasi mana texnika degan bazaga kiritilgan. Shuning uchun bu yerda qishloq xo'jaligini moddiy texnika bazasi deganda shu qishloq xo'jaligida yuqorida ta'kidlangan resurslar turkumiga kiruvchi barcha shu resurslar majmuasidan foydalanish jarayonini tushunamiz. Endi ularni tarkibiga bundan oldingi 4 mavzuda ham ba'zi bir haligi yer resurslari, suv resurslari haqida sizlar bilan batafsil to'xtaldik. Mana shu yuqorida biz o'rgangan yer resurslari, suv resurslari, bino va inshootlar, bog va tokzorlar, bundan tashqari shu foydalanadigan ishchi hayvonlar va hokazo hammasi shu moddiy texnika resurslari tarkibiga kirib ketadi. Moddiy texnika bazasini o'ziga xos xususiyatlari degan masalada shu moddiy texnika bazasi qolaversa shu qishloq xo'jaligining moddiy texnika bazasi boshqa bir tarmoqlardagi moddiy texnika bazasidan qaysi bir belgilari borki bir ajralib turadi degan ma'no kelib chiqadi. Shu jarayonda alohida e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Moddiy texnika resurslardan foydalanish jarayoni qishloq xo'jaligidagi ahamiyati yoki bo'lmasa alohida xususiyati asosiy ishlab chiqarish vositasi bo'lgan yer bilan bog'liqligi. Qachonki shu yerdan o'tgan safar aytgandek to'g'ri foydalanamiz, yerdan samarali foydalanamiz, yerni hisobini to'g'ri amalga oshiramiz, bunda endi moddiy texnika resurslarda ham foydalanish samaradorligi oshiradi. Ikkinchi bir xususiyati qishloq xo'jaligida moddiy texnika resurslardan foydalanish jarayonida ish vaqti bilan shu ishlab chiqarish davrining bir-biriga mos emasligi. Bu mos emaslik albatta siz bilan bizga shu ma'sumiylik xarakterini beradi. Ma'sumiy xarakterga ega ekanligi ham shu mavjud moddiy texnika resurslarimizdan foydalanish jarayonida o'ziga xos xususiyatga ega bo'lgan bir jihatlarga alohida e'tibor qaratishimizni talab qiladi. Bundan tashqari moddiy texnika resurslari
tarkibiga kiruvchi, aynan shu bizning tarmog'imizda, qishloq xo'jaligida, shu moddiy texnik resurslar tarkibiga kiruvchi resurslar shu biologik organizm, jonli organizmlardan aksariyati iborat ekanligi ham alohida xususiyat kasb etadi. Albatta, jonsiz resurs bilan jonli resursdan hali foydalanish jarayoni bir-biridan farq qiladi. Biz albatta bu xususiyatga ham e'tibor qaratishimizga to'g'ri kelar ekan. Hurmatli talabalar, mana sizlar bilan moddiy texnika resurslarning mohiyati haqida, o'ziga xususiyatlari haqida ko'nikmalarni shakllantirib oldik. Endi shu qishloq xo'jaligida foydalaniladigan moddiy texnika resurslarimiz qanaqa turkumlashtiriladi? Biz o'rganish jarayonida ulardan samarali foydalanish jarayonida qanday bir turkumlarga bo'lamiz degan savol tug'iladi. Bu yerda mana taqdimotda keltirilgan grafikda aniq ravshan qilib belgilab qo'yilgan mana barpo etilishi bo'yicha turkumlashtirish tabiiy hamda iqtisodiy. Xabaringlar bor, mana birinchi mavzuda kelishganmiz. Bizda shunday qishloq xo'jaligida foydalaniladigan resurslarimiz ichida tabiiy xususiyatga ega bo'lgan resurslarimiz, masalan, yer. Tabiiy xususiyatga ega bo'lgan resurslarimiz bor. Bundan tashqari iqtisodiy resurslar. Shu iqtisodiyot tizimiga, iqtisodiyot tizimini yurgizish uchun, iqtisodiyot tizimida ishlab chiqarish, qayta ishlash va marketing jarayonlarini tashkil etishimiz uchun foydalaniladigan resurslar turkumi kiritiladi. Ishlab chiqarishga munosabati bo'yicha foydalaniladigan hamda foydalanishi mumkin bo'lgan. Bundan tashqari ishlab chiqarishga qatnashishi bo'yicha bevosita qatnashadigan hamda bilvosita qatnashadigan va nihoyat takror ishlab chiqarilishi bo'yicha qishloq xo'jaligidagi moddiy texnika resurslarida ichida takror ishlab chiqarilishi mumkin bo'lgan resurslar bor va takror ishlab chiqarilishi mumkin bo'lmagan resurslar bor. Mana shu xususiyatlarga qarab ham biz moddiy texnika resurslardan foydalanishda alohida ahamiyat qaratishimizga to'g'ri kelar ekan. Ma'ruza mavzumiz bo'yicha har bir savol bo'yicha sizlarni bilimlaringizni mustahkamlash uchun nazorat savollari keltirilgan. Mana shu nazorat savollariga alohida e'tibor qaratib, yana ham bilimlaringizni mustahkamlash imkoniyati bo'ladi. Ma'ruza mashg'ulotimizning ikkinchi savoliga o'tadigan bo'lsak, fan texnika taraqqiyoti mohiyati va asosiy yo'nalishlari deb nomladik. Albatta bunda fan texnika taraqqiyoti haqida to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda ishlab chiqarish, qayta ishlash, marketing tizimini fan sohasida erishilgan yutuqlarsiz, shu fanda erishilayotgan innovatsiyalarsiz tasavvur qilish qiyin. Shuning uchun ham boshqa resurslardan foydalanish samaradorligi qatorida fan texnika sohasida moddiy texnika resurslardan foydalanish jarayonida ham mana shu fan texnika yutuqlariga alohida e'tibor qaratiladi. Ishlab chiqaruvchi kuchlarning tarkibiy tuzilishi. Mana sizlar bilan mehnat jarayonini, mehnat resurslari mavzusida o'rganganmiz, shunda ham alohida to'xtalib o'tib ketdik. Bu yerda mana 3 ta komponent keltirilyapti. Mehnat vositasi, mehnat predmeti hamda inson va uni ishbilarmonligi. Mehnat vositasi yer, mehnat predmeti ketmon, inson va uni ishbilarmonligi. Bu inson omili. Inson omili ketmonda ushlayapti, mehnat vositasiga ta'sir ko'rsatyapti, mehnat predmeti orqali va mehnat sodir bo'lyapti. Yuqorida ta'kidlagan fan texnika yutuqlari asosida mana shu 3 ta komponentni bosqichma-bosqich rivojlanishi, hurmatli talabalar, bizga bugungi kunda zamonaviy ishlab chiqarish jarayonlarini yuzaga keltirishimizga asos bo'lib xizmat qilar ekan. Shu jarayonda juda ham ko'p eshitgansizlar, mana ommaviy axborot vositalari orqali, adabiyotlar orqali eshitgansizlar, modernizatsiya jarayonining ahamiyati benihoya katta bo'lib hisoblanadi. Modernizatsiya jarayoni yangilanish, zamonaviylashtirish degan ma'noni bildiradi. Aynan shu fan texnika taraqqiyoti jarayonida shu moddiy texnika resurslardan foydalanish jarayonida ham modernizatsiyaning o'rni haqida to'xtaladigan bo'lsak, qaysidir moddiy texnika resursini takomillashuvi yoki bo'lmasa bugungi talabga moslashtirilishi, innovatsiyalar kiritilishi, novatsiyalar kiritilishi bugungi kunda shu ishlab chiqarish, qayta ishlash, marketing jarayonlarini rivojlantirish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Fan texnika jarayonini
taraqqiyotda asosiy shakllari haqida gaplashadigan bo'lsak, evolyutsion shaklda rivojlanish mumkin, inqilobiy shaklda rivojlanish mumkin. Evolyutsion deganda mana boshqa gumanitar sohaga qarashli bo'lgan fanlarda ham o'qigansizlar, bosqichma-bosqich asta-sekin rivojlantirish jarayonini biz evolyutsion jarayon deymiz. Inqilobiy shaklda bir tizimdan ikkinchi tizimga o'tishda moddiy texnika resurslarini yoki bo'lmasa ishbilarmonlik xususiyatini, ishlab chiqarish vositalarini, mehnat predmetini butunlay o'zgartirib, yangi ishlab chiqarishdi, yangi qayta ishlashdi, yangi bir marketing tizimidagi vositalarni shakllantirish jarayonini ko'z oldimizga keltiramiz. Bu yerda qishloq xo'jaligida shu kengaytirilgan takror ishlab chiqarish haqida mulohaza yuritadigan bo'lsak, oddiy takror ishlab chiqarish bor, kengaytirilgan takror ishlab chiqarish bor. Oddiy takror ishlab chiqarish jarayonida, hurmatli talabalar, biz bundan oldingi ishlab chiqarish jarayonidagi ko'rsatkichlarimizni aynan shu holatda qaytarishimiz oddiy takror ishlab chiqarish. 32 sentner 1 gektar yerdan hosil olasiz, 32 sentner yerni olasiz, oddiy takror ishlab chiqarish. Endi kengaytirilgan takror ishlab chiqarish deganda biz bu ko'rsatkichlarni, bu iqtisodiy ko'rsatkichlarni intensiv usullarni, innovatsion usullarni qo'llash asosidagi erishgan yuqori darajadagi natijalarimizni majmuasi tushuniladi. Hosildorlikning oshishi, daromadning oshishi, yalpi mahsulot qiymatining oshishi qaysi mavjud moddiy texnika resurslardan ularni ko'paytirmagan holatda, kengaytirmagan holatda foydalanib yuqori natijalarga erishishimiz tushuniladi. Mana shu jarayonda ikkinchi rejani mustahkamlash uchun hurmatli talabalar sizlarga mana savollar mustahkamlash uchun savollar havola etilyapti. Mana shu savollardan foydalangan holda ikkinchi savol bo'yicha bilim va ko'nikmalaringizni yanada mustahkamlash imkoniyati yaratilyapti. Uchinchi savol qishloq xo'jaligini moddiy texnika resurslar bilan ta'minlash va ulardan samarali foydalanish ko'rsatkichlari deb nomlangan. Hurmatli bitiruvchi bosqich talabalari, yuqorida ham bundan oldingi mavzularda ham biz aytib o'tib ketganmiz. Qaysi resursni iqtisodiyotini o'rganayotgan bo'lsak, qaysi resursdan foydalanish jarayonini o'rganayotgan bo'lsak, o'sha resursdan hozirgi holatda biz qanday foydalanyapmiz? Yilning yakunida biz qanday foydalandik? Va bundan keyingi holatda samaradorligini oshirish uchun biz endi bundan keyingi holatda shu jarayonda nima ishlarni amalga oshirishimiz kerak degan savollar bo'ladi. Shu savollarga javob topish maqsadida mana bu iqtisodiy ko'rsatkichlar joriy etiladi. Mana misol uchun moddiy texnika resurslar bilan ta'minlanganlik darajasi. Bugungi kunda faoliyat ko'rsatayotgan qaysi xo'jalik yuritish shakli qishloq xo'jaligidagi bo'lishidan, qaysi korxona bo'lishidan qat'i nazar, bu korxona, bu xo'jalik yuritish subyekti moddiy texnika resurslar bilan qay darajada ta'minlangan. Buni albatta bilishimiz kerak. Va bu sohadagi muammolarni aniqlashimiz kerak va buni to'ldirish harakatida bo'lishimiz kerak. Formula taqdim etilyapti. Bu formula asosida, demak, qaysi yuqorida ta'kidlagan xo'jalik yuritish shakli bo'lishidan qat'i nazar, shu xo'jalik yuritish shaklini moddiy texnika resurslar bilan ta'minlanganlik darajasini bemalol bilib olishimiz mumkin. Shu jumladan xo'jalikning energetik resurslar bilan ta'minlanganlik darajasi. Albatta, bunda mavjud energetik resurslarni o'sha xo'jalik yuritish subyektida mavjud bo'lgan qishloq xo'jalik yerlari birligiga taqsimlash asosida bu narsa topiladi. Bir gektar yerga qancha energetik resurslar to'g'ri kelyapti? Qancha bo'lishi kerak? Shu normativga yetkazish uchun biz nima qilishimiz kerak degan masalalar mana shu savolda o'zini yechimini topadi. Uchinchisi, mehnatning energetik resurslar bilan qurollanganlik darajasi. Albatta, bunda qurollanganlik deganda ishchi kuchi hisobga olinadi. Mavjud energetik resurslarni shu xo'jalik yuritish subyektida bugungi kunda faoliyat ko'rsatayotgan ishchi xodimlar soniga nisbat orqali aniqlanadi. Bir xodimga to'g'ri keladigan energetik resurslarni qiymati kelib chiqadiki, shu qiymatni biz topib olganimizdan keyin qancha bo'ldi, o'zi qancha bo'lish kerak normativ. Shunga qarab muammo bo'yicha harakat qilaveramiz. Bundan keyin ko'rsatkich ishlab chiqarish jarayonlarining mexanizatsiyalashganlik darajasi. Bilasizlar, mexanizatsiyalashganlik darajasi bu qishloq xo'jaligida mehnat unumdorligini oshirish uchun xizmat qiladigan eng asosiy obyektiv ko'rsatkichlardan bo'lib hisoblanadi. Qo'l kuchi bilan amalga oshiriladigan mehnat shakllarini yoki bajariladigan ishlarni qancha qismi mexanizatsiya zimmasiga o'tkazildi? Xuddi mana shu savol bo'yicha
biz ma'lumotlarimizni, hisobotlarimizni aynan shu formula orqali topib olamiz ekan. Yangi texnikadan, texnologiyadan foydalanish natijasida mehnat mablag' xarajatlarini tejash darajasi. Albatta bu intensivlik darajasi bilan hamda innovatsion ishlamalarni bugungi kunda qishloq xo'jaligida ishlab chiqarishga joriy etish masalasi bilan bog'liq bo'lgan masala. Shuning uchun ham yangi texnika, texnologiyalarni qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishga joriy etmasdan turib natijamiz qanaqa edi? Joriy etgandan keyin biz qanday natijaga erishdik? Xuddi mana shu ko'rsatkich mana bu formula asosida aniqlanadi. Mashina traktor parkidan foydalanish koeffitsiyenti. Bizni bugungi kunda moddiy texnika resurslar tarkibiga kiruvchi mashina traktor parkimizda nechta texnikamiz bor edi, qancha imkoniyatimiz bor edi va shu imkoniyatdan biz qay darajada yoki bo'lmasa mavjud texnikani nechtasidan biz foydalanyapmiz? Shu ishchi bizga xizmat ko'rsatadigan ishlarni necha foizini shu texnika asosida bajaryapmiz degan masalalar bu formula asosida. Keyingisi moddiy texnika resurslardan foydalanish samaradorligi. Mana bu eng asosiy qishloq xo'jalik iqtisodiyotining asosiy masalasi bo'lib hisoblanadi. Mana shu moddiy texnika resurslardan yuqoridagi ko'rsatkichlar asosida biz nimaga erishdik, qanday samaradorlikka erishdik degan savolga mana bu formula bizga javob beradi. Hurmatli talabalar, yuqorida ta'kidlaganimizdek bu savol bo'yicha ham sizlarni bilimlaringizni, ko'nikmalaringizni mustahkamlash uchun savollar havola etilyapti. Unumli foydalanasizlar degan umiddaman. Keyingi savolimiz modernizatsiyalash sharoitida moddiy texnika resurslardan samarali foydalanish masalalari. Bu albatta 3ta yo'nalishni bu yerda berganmiz. Bundan keyingi rivojlanish jarayoni, innovatsiyalar jarayoni, yangi ishlanmalarda ishlab chiqarishga joriy etish masalalari bu yo'nalishlarni yana ham ko'paytirish mumkin. Bu bilan cheklanib qoldik degani emas bu hurmatli talabalar. Shuning uchun ham birinchi yo'nalish o'zimizda mavjud bo'lgan hozirgi kunda foydalanayotgan moddiy texnika resurslarimizni ta'mirlab, ishga yaroqli holatga keltirib, unga innovatsiyalarni qo'shib, yangiliklarni qo'shib samarali foydalanishni tashkil etish. Bu birinchi yo'nalish. Ikkinchi yo'nalishimiz korxonani o'zini moddiy mablag'lari hech qanday yordamsiz hisobiga yangi texnika va texnologiyalarni sotib olib, moddiy texnika bazasini kuchaytirish, boyitish masalasi. Bu eng asosiy masala. Albatta, hurmatli bitiruvchi bosqich talabalar, bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Qishloq xo'jaligi iqtisodiyoti bo'yicha o'rganib kelayotgan masalalarimizning asosiy mohiyati amaldagi qishloq xo'jaligidagi xo'jalik yurituvchi subyektlarni mana bunday xususiyatga ega bo'lgan imkoniyatlarga ega bo'lishini ta'minlash bizning asosiy maqsadimiz bo'lib hisoblanadi. Bu nima degan? Qishloq xo'jaligida bugungi kunda faoliyat ko'rsatgan har bir xo'jalik yurituvchi subyekti yangi texnika sotib olish, yangi resurs sotib olish imkoniyatiga ega bo'lish kerak bozor iqtisodiyoti sharoitida degan. Uchinchi yo'nalishda albatta moliyaviy masalalarni o'z nazarida tutadi. Bugungi kundagi xo'jalik yurituvchi subyektlarini hammasini ham shu yangi texnika texnologiyani sotib olish imkoniyati bor deb biz ayta olmaymiz. Shu nuqtai nazardan respublikamizda olib borilayotgan islohotlar jarayonida shunday bir mexanizm tashkil qilinganki, tizimni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash mexanizmi. Bu mexanizmda moliya institutlari faol ishtirok etyapti, xabarlaringiz bor. Shu bank kreditlari, shu berilayotgan ssudalar, yordamlar asosida ma'lum bir muddatga oz foizdagi, kam foizdagi davlat yordamini olib turib, shu moddiy texnika resurslarini zamonaviy shakllantirish mexanizmi kiritiladi. Mana bu jarayonda albatta biz o'tgan davrdagi moddiy texnika resurslardan foydalanish jarayoniga alohida e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. O'tgan davr mobaynida shu moddiy texnika resurslar tarkibiga kiruvchi mexanizmlarning kamayib ketishini asosiy sabablari nimalardan iborat? Birinchisi ma'naviy eskirish. Ma'naviy eskirish deganda biz foydalanayotgan moddiy texnika resurslar tarkibiga kiruvchi, misol uchun texnika vositalarini ishlash mexanizmi, mehnat unumdorligi, ko'rsatkichlari, iqtisodiy ko'rsatkichlar bugungi kun talabiga mos kelmay qolish. O'zi yangi bo'lishi mumkin. Hamma mexanizmlar ishlashi mumkin, lekin bugungi talabga javob bermasligi mumkin. Ikkinchisi
Bu jarayondagi jismoniy eskirish. Şu biz foydalanayotgan texnika, moddiy texnika resurslari jismoniy eskirishi. Bugungi kun talabiga javob bermaydi. Qishloq xo'jaligida shu texnika yordamida qilinadigan ishlarni bajara olmaydi. Shu holatga kelib qolishi natijasida ishlab chiqarish balansidan chiqarish holati bo'ladi. Mana shu holatda hurmatli talabalar, mana 4-chi reja bo'yicha ham sizlarni bilimlaringizni mustahkamlash uchun savollar tuzilgan, sizlarga havola etilyapti. Bu savollar asosida 4-chi mavzu bo'yicha berilgan ma'lumotlarni albatta o'zlashtirib, ko'nikmalaringizni bundan da mustahkam qilasizlar degan umiddaman. Xulosa qilib shuni ta'kidlash mumkinki, bugungi kunda qishloq xo'jaligida mavjud bo'lgan moddiy texnika resurslaridan samarali foydalanish yo'lida innovatsiyalarni ilm fan taraqqiyoti natijasida erishilgan eng ilg'or zamonaviy usullarni, metodlarni, texnologiyalarni shu jarayonga joriy etish asosida samaradorligini oshirish eng dolzarb vazifa bo'lib turibdi. Shuning uchun ham sizlarga bitiruvchi bosqich talabalariga ushbu masalalar yetkazilyapti, ko'nikmalar shakllantirilyapti. O'ylaymanki, shu platformaga kiritilgan fan bo'yicha, mavzu bo'yicha ma'lumotlardan foydalanib, bu to'g'ridagi ko'nikmalaringizni yanada chuqurlashtirasizlar degan umiddaman. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.